Assalomu alaykum xonadonchilar. Sizlar bilan bugungi выпускda Simobal o'yinini o'ynaymiz. Hozir sopernik chiqdi. Kapitan Pedri. Menimcha sborda Romanya va Adrian. Yaxshi bo'lsa chapda o'ynagani. Pedri, Alaba, Marquinhos, McTominay va Jules Koundé va David Raya. Yaxshi chapda o'ynayotgan, chapda vashi tez o'yinchilar orasidan kirib ketadi mana. Yaxshi o'ynayapti. Albatta kuyitcha qoldirdi. Yopadi bitta. Messiniga yopish kerak. Mor yopadi hozir, yopdi ham. Jules Koundé Cordoba yordam beradi chiqdi. O'zi oldin chiqarib qo'yamiz. Voy, Pickford, yaxshi Pickford. Oy, bet udar bo'ladi. Lionel Messidan udar bo'lmasin deb ish qilib demoqchi edim. Bo'ldi, lekin uni Jules Koundé qaytardi. Biz Atletika bilan javob berishimiz kerak va Jules Koundédan o'tamiz. David Alabadan o'tish qiyin. Zo'r himoyachi. Pas bermoqchi bu. Alaba, Rafinha, Johan Cruyff, Lionel Messi oyoq ihtimol. Olsa olib qo'ydi. Alaba olib qo'ydi tepkimizcha. Mor bo'shatdi-yu. Tepdi va bitta joyni Ferdinandga ko'taraman, chunki Ferdinand juda ham zo'r bosh bilan o'ynaydi. Bitta Jules Koundé majburan Pickfordga pas berishga majbur. Ferdinand Reis napti yurdi. Uy, bosh bilan urdi. Atak Reis o'zi ham tepsi bo'laman qayda. Kirgandan keyin chiqdi. Bu katta pras. Shuni ko'rman mana. Katta pras hansi bor ekan. Oyot qo'qiriydi. Qayta banana bo'ldi. Reis qaruvdi, уже sal yetmadi Reisga. Endi bunisini yutqizmaydi. Sal qaramadi. Hatto o'yin yaxshi o'ynadi. Esebiyo chiqar ekan. Pizarro. Olsa yaxshi o'ynadi bitta. Bitta Olsa yana hujumda. Michael Olsa pas bermoqchi bo'ldi. David Alaba olib qo'ydi. Ferdinand qariydi bo'ldi. Koundéni yopadi basi. Yopdi ham. Hoppa, qaradi. Yaxshi Jordan Pickford. Tez o'ynab ketmasak bo'lmaydi bitta bizga bыстрый gol kerak. Ko'tardi David Alaba. Chetda ham Alaba. Messi zaminaga ketibdi demak. Rafinha. Yaxshi o'ynadi Reis. Goldan qutqardi. Yaxshi hamki qutqarmagandik. 2-0 va shans qilmagan bo'lardi. O'tadi Reisdan endi.
Oy. Risk bilan o'yin bo'ldi. Esibio perifat qilgandami? Voy, shitda ham Marko Kureli. Iltimos, aralashmay tur. Kukureli, iltimos, dedi. O'yin vampa. Kim o'yin? Oy, bitta Mora yaxshi o'ynadi. Tezkor hujum. Oy. Nima vaqt qo'shilmadi? Hurmatli obunachilar. Nima bo'lyapti? Vaqt qo'shilmadi-ku. Uje hujumga chiqqan edik. Va birinchi taymga 5 minut qo'shib bermagandi. 1 minut qo'shib berdi-yu, pozor. Bunaqa bo'lish kerak emas edi-yu. Vashi nechasi bo'ldi-de? Shundoq pas bergandi. Hujumga chiqib gol bor edi-de. Ikkita поражение. Bitta 1-0 va yana bitta 1-0. Mayli, comeback bo'ladi. Maldini bor faqat hammasi yaxshi o'yinchi. Ketdik. Schema bilan o'ynaymiz bunaqa. Transfer olib olmaymiz. Pas bilan ehtiyot bo'lib chiqamiz. Sentrlardan bo'sh joylar bo'lsa kirib ketamiz. Pas o'lsaga. Pas mana kirdik. Udar David Raymal. Bormaymiz. Gloya. Foydalandik udar. Qaytadi. Rio Ferdinand qaytadi. Ferdinand yopdi. Shunada yarim. O'yinchilar shu hammasi hujumda. Gruj bilan обработка qildi. Xonqalil udar. Gruj bilan stop. Bilyardni udar bilan gol. Bilyardni udar. Просто takka. Vashi juda ham zo'r o'yin bo'lyapti. Men yo'qotdi. Paslar bilan kirib ketamiz. Oy, yaxshi. Yaxshi ikkinchi. Udar storga. Yaxshi. Va ikkinchi gol Ibarovdan. Va mana. Yaxshi o'yin mana. Kirdi oldi hech kim yo'q. Bemalol Bridging ham ursa bo'lardi, Danning ham ursa bo'lardi. Qanaqa xolis o'shni qursa bo'lardi. Olib qo'ydik va ko'taramiz naves. Lurjinga olib qo'yay va 3-golni uramiz mana qadar. Просто ko'ring. Yurayotgan yo'ldagi yo'ldik gol. 38 уже minuta. Yaxshi o'ynadi bizda Rays. Orasidan pas. Shuni qo'ymayman endi faqat edi. Kitdan pas. Yo'q, chiqarib yubordi. Asosdan birinchi 122 bu Michael Olse. Atak bekor Cristiano Ronaldo bilan Xvicha Kvaratskhelia 4-rangga kuchaytiraman chunki
2000 ta, ikkalasiga 3000 tami повышение ranket. Hozir shu o'yinchilarni qilamiz desam 123 bo'lishi mumkin. 122 bo'lishi mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Sasdan 122 bo'larmidi? Bo'lamidi? Bo'ladimi? Oy, mana aytdim, sxema bilan kiryapmiz. Sxemaning ichine oddiy futbolga o'xshab пространство bo'lsa kiryapmiz, bo'lmasa oradan yorib kiryapmiz. Уже 4-0. Ko'patga ishlamayapti, bo'lmasa o'yinchilar qolib ketyapti mana. Sentr bilan orqadan уже o'yinchilik yotdi. Kirsa bo'ladi. Aldab qaytaramiz. Yo'limizda ham futbolist bor. Orqada Olse bor, Manziko bor. Ochilyapti Pizarro. Pas perxvat qildi. Bunaqa oldinga borganda patga tashlaymiz, bo'lmasam patga tashlash uncha foydasi yo'q. Atbor bo'ldi mana. Oy, mana pas yaxshi bo'ldi. Himoyachilar qaytaryapti ularda. Bitta patkattasi bo'ladi, ham bitta. Altar qo'llar. Bu Pizarro yetib bormadi. Yotiqdik. Bitta o'qdi, bas yaxshi o'ynadi. Orqadan yordamchi kuchli kelmoqda. O'sam keldi уже, mana. O'sha top, Pizarro topdi, mana 5-golga ham ketamiz Anqara. Asayt tushmadimi? Pas orqa yurmasa Lojinga oldik. Bitti. Точный удар va gol. Mana o'rganmoqlar qarab taktika bilan o'ynash, bilan o'yin qilib o'ynadim sizlar. Mana hech kim ham unaqa ko'p charchagani yo'q, hamma bir xilda bashi charchadi. Kimga ko'p nagrodchisi o'shancha ko'p charchaydi. Va Ibarbodan hat-trick, Kuyitdan gol, Pizarro 8 suvda 7 tasi to'g'ri ko'ryapsizlar, mana ishlayapti gapiring gapim va hammaga xayr. Hurmatli o'yinchilar, sizlar bilan